did what we had to do. Biz qilishimiz kerak bo'lgan ishni qildik. Birovni o'ldirib qo'yishlarini to'xtatdik. I actually was further away from the Men biror korxol ro'y berishini istamadim. Boshida nima bo'layotganini ko'rganim yo'q. Pier va Jermen hodisa joyiga yaqinroq turishgandi. Ular zina tepasidagi o'ng qanotchilar, ideyalchilar, bezorlarmi, futbol bezorlari deb ataysizmi? Xullas, ular bilan qora tanlining ham hayoti hayot protsessichilari o'rtasida dahanaki jang kelib chiqqan. Ko'rinishidan keyin bezorlar tarqalganlar va bir kishi yolg'iz o'zi qolgan. Afsuski, hamma unga tashlangan. Tepada mushlashuv boshlangan va u yerga yiqilgan. Yigitlar uni oyoq ostida qolib tepkilanishini to'xtatishga shoshilishdi. Buning uchun uning atrofida himoya halqasi yasashdi. Eng oxiri kelgan men bo'ldim. Uni yelkamga qo'yib, chiqib ketishni boshladim. Atrofimdagi yigitlar meni himoya qilib turishdi. Yangi hujumlardan asrashdi. Biz hodisa joyidan chiqib ketayotganimizda ham uni urmoqchi bo'lishardi. Men hech narsa haqida o'ylaganim yo'q. Men faqat yerda yotgan odam haqida o'yladim. Agar aralashmaganimizda oqibati yaxshi bo'lmasdi. Bo'lgan hodisa shu. Men u odamni xavfsiz joyga olib chiqishdan boshqa narsa haqida o'ylaganim yo'q.